Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, yaqinlar. Mana yangi ishlarimizni bitirib oldik. Oshxona mebel. Ko'rib baho berishinglar mumkin. Размер i 2 metrga, bo'yi ham 2,5 bo'lgan. Заводской столешница. Tepalari полный eshik. 6 ta eshikli qilganmiz. Xaladon tortmalarini katta qilib qo'yganmiz mana. Pastida ikkitadan katta katta eshigi bor. Eshiklari davudchilik mexanizm. Har xil assortimentlardan bor, ko'rsanglar bo'ladi. Bu ko'rinayotgan bo'lsa мокрый varianti, bu коричневый jigarrang varianti. Kimga shunday ishlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilishinglar mumkin. Manzilimiz Andijon tumani, Jahon bozori.